Hurmatli do'stlar, mana Gentra avtomobilimiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. O'sha birinchi chiqqan mokri asfalt Gentralardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Motor holatlaridan boshlaymiz. Motor holatlarimiz mana 1.5 atmosferli motor, konditsioner ishlab turibdi. Xo'p, benzinli yurgan mashinamiz, gaz o'rnatilmagan ekan. Xo'p, balon holatlarimiz yangi balonlar qo'yilgan ekan. Ko'zan sagretskalari, CTX. Xo'p. Shu birinchi chiqqan. Mokresalt. Salon holatlarimiz. Koja chexollar qo'yilgan, poliklar bor. O'zan audio sistemalari. Xo'p. Orqadagi pardalar qo'yilgan ekan. Bagaj ochib yurasizmi aka? Bagaj holatlarimiz mana gaz o'rnatilmagan. Zapaska balonlar bor. Holat yaxshi. Aka pravaga qancha buni? 122 000. Xo'p. Kraskalar qanday ekan? Kraskasi eshikda bor, pastda, pastda. Ha, eshik pastda. Xo'p. Narxi qancha deyapsiz? 8600. 8600a kelishadigan joy bormi? Bor. 8000ga kelsa bo'ladimi? Yo'q, 8000ga bermadim. Bozorda 8000ga bermadim. 100ga ham bermadim. Olib sotuvlardan 1500ga kelgancha 8100 qilishdi bermadim. 8100 bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik 189 189 0709 0709 raqamiga telefon qilsa. Akamiz mana kelishtirib beradi. Endi soch sog'ligingiz 100% garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksinlarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulimdan boshqa barcha tarkibida bo'luvchi alxadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog'liq savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi oziqalar Sog'liq savdo internet magazinida. Siz hali ham vitiligo, psoriaz kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog'liq savdo internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'liq savdo internet magazini doimiy xizmatingizda. Hurmatli do'stlar, mana yana bitta Gentra avtomobilimiz Sergeli mashina bozorida 2018 yilda ishlab chiqarilgan 103000 probek. Stanley rangdagi Gentra avtomobilimiz. Motor holatlari mana 1.5 metan gazlari bilan ABS tormozlar bor. Ochib qo'yamiz. 2018 103000 probek. Balon holatlar, balonlar yaxshi, chiroyli kalpoklar qo'yilgan. Salon holatlarimiz. Xo'p, elektronik chexollar bor, poliklar bor, mexanika korobka, uzun audio sistemasi. Diqqat, diqqat. Hurmatli tadbirkorlar va xaridorlar. Bagajda ham turibdi. Ustalik metallar bor. Zapaska balonlar bor, kluchlarda bor. Kraskalar bormi? Kraska yo'q, top toza mashin. Top toza. Xo'p, 103000 yurgan, 2018. Buni qancha deymiz aka narxini? 9800 deymiz. 9800 deyapsiz, kelishamiz. 9 dan balandga bitamiz. 9 dan 9 2 kelishdi bermadim. 9 2 ga berishmayapti akamiz.
Xo'p, variant barterga qanday qilamiz? Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz nechaki? 90li. 90li? 130. 130. 13. 13. 81. 81. Raqamga telefon qilsa mana. 9 dan variantga yetadi, xudo xolasa. Jet avtomobilimiz birinchi pozitsiyadagi. Salomat bo'ling. Hurmatli do'stlar, mana yana bitta Gentra avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi qat mokri asfalt Gentra avtomobilimiz. Mana ikki mato holatlardan boshlaymiz. Xo'p. 1.5 atmosferli motor. Benzin de yürgen aka, gaz koymagan mı? Gaz koyulmagan, benzin. Gaz koyulmagan, benzin de yürgen maşina. 2016 balon holatlar, yangi balonlar, Green Max. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Salon holatlari chiroyli Acura Print, bular elektronni. Xo'p, poliklar bor, signallar toza, avtomat korobka, o'zining audio sistemasi. Salon holatlarimiz, tipida luk bor. Orqaga tonirov ko'rilgan. Mashina holati toza. Bagaj holatlarimiz mana. Zapaska balonlar bor. Holati yaxshi. Aki kraskasi bormi yo'qmi? 3ta joyda pitnosi. 3ta joyda pitnosi bor, ha? Kraskasi yo'q. Kraska yo'q. Udar-budari yo'q, faqat pitnosi bor. Xo'p, probegi 120 000, 2016. Qancha so'rayapsiz aka endi buni? 10 000. 10 000 ya, kam bormi? Kam bor. Qanchalik qilib beramiz? 9.5 laga beramizmi? Yo, 9.5 laga beramiz. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 93-503-8088. 93-503-8088. Variant barterga qilib beramizmi aka? Nimaga? Variantga, barterga. Yo, variantlarga yo'q, barterga ham yo'q. Cheriz bankga beraman. Cheriz bank bo'lsa berasiz. Xo'p. Mana do'stlar, 2016 10 000 kam bor. Telefon qilsa Cheriz bank qilib beradi akamiz. Hurmatli do'stlar, mana Gentra avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Sergeli mashina bozorida bir ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, motor holatlaridan boshlaymiz. Motor holatlarimiz 1.5 atmosferli motor. ABS-imizda bor. Mashinamiz benzinda yurgan. Gaz o'rnatilmagan ekan. Balon holatlari yangi balonlar ekan. Chiroyli diskalar, tumankalar. 2015 kraskalar top-toza ekan. Salon holatlari. Bular elektronni, toza signallar, gazon poliklar qo'yilgan. Xo'p, avtomat korobka, o'zining audio sistemalari. Xo'p, tipida luk bor ekan. Ko'rinayotgan bo'lsa. Orqaga tonirov ko'rilgan. Salon holatlari top-toza ekan. Akkuratni mashina. O'zini faralari. Xo'p, bagaj holatlari mana gaz o'rnatilmagan. Zapaska balonlar bor, yangi ekan. Mashina holati ancha ajoyib ekan. Kraskalar qanday ekan buni? Kraskasi yo'q. Kraskasi top-toza. Top-toza. 2015, probegi qancha? 91 000. 91 000, yuziniki halol yurgan, ha? Bir qo'lmi aka mashina? Ha, o'zimiz. Qancha qilib beramiz aka endi buni? Bo'yog'im taqilgan. Qancha? 10500 taqilgan. 10500 taqilgan, 10500, ha? Xo'p. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik? 077. 077. 5777 raqamiga telefon qilsa akalar mana. 2015 91 000 yurgan ideal sanatdagi Gentra avtomobilimiz. Hurmatli do'stlar, mana yana bitta Gentra avtomobilimiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan Elegant Plus. Shunaqami? Motor holatlaridan boshlaymiz. Motor holatlarimiz 1.5 atmosferli motor. Xo'p, abisorimizda bor. Xo'p, mashina benzinda yurgan, gaz o'rnatilmagan.
Balon holatlarimiz Green Max. Yumshoq, yangi balonlar. Yangi balonlar qo'yilgan. Zapaskalari tushmagan ekan. Salon holatlari aniq chiroyli Alfa brand. Bu elektronni ochib qo'yamiz. Xo'p, sizlar toza. Sizlar va girishlar bor. Avtomat karavka, o'zining avto sistemasi. Salon holatlari tepada luklar, orqada tonirovkasi bor. Xo'p, bu 50 gan plus sedanlar qiziydi. Va bakovigacha qiziydi-da bular. Rullar, ma'mullargacha qiziydi. Zavodskiy chexol. Xo'p, kaskasi bormi? Yo'q, top-toza. Kaskasi yo'q, top-toza. Zapaska balonlargacha tushmagan ekan. Gaz o'rnatilmagan, mana top-toza chiziqlar bilan turibdi. Xo'p, kaskalar top-toza dedingiz-a? Kaska toza. Kaska toza. Buni qancha qilib beramiz aka? 12900 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 12900 deyapti, kelishtirib beramiz. Probegi qancha? 22000. 22000 ya? Qancha qilib beramiz endi ularga? Bular kelishamiz. Telefon qilib. Telefon qilsa kelishamiz. Variant bor. Hurmatli do'stlar, mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz Sentra qilingan deb topdik. 2011-yil Sergeli mashina bozorida Lacetti Sentra qilgan balon holatlari, yangi balonlar qo'yilgan mana. Salon holatlarini tanishtiraylik. Xo'p, chiroyli Alfa printlar qilingan mashinamizga Koliklar qo'yilgan, aniqi chiroyli. Xo'p, sedanlar top-toza, mexanika korobka, o'zining avto sistemasi. Xo'p, salon tuning qilingan. Tablo tuning qilingan ekan. Xo'p. Orqaga tonirov ko'rilgan. Xo'p. Mana bagaj ichida ochdik, bagajni ko'rsatsak. Mashinamiz polni shunga qilingan ekan. Xo'p. Polni shunga izolyatsiyasi, zapaska balonlar bor. Mashina benzinda yurgan. Yilda ishlab chiqarilgan mana 1.8 mutlaq holatlari mana gaz o'rnatilmagan. Aka, kraskasi bormi yo'qmi? Kraskasi oldi qilingan, jentra qilingan oldi, mana bu almashtirilgan. Bu ichiga udar budar bo'lmagan, rus almashtirilgan, rusda jentra qilingan. Xo'p, 81 ming probeg, 2011. 82 ming. Qancha deymiz aka buni? 7 ming. Kam bormi endi, hozir kelishtiramiz. 6.5 da kelishamiz buni. Undan teparoq. Xo'p, telefon nomer mana bu ko'rsatib qo'ysangiz. Xo'p, telefon nomerlar mana 93lik 598-79-60 raqamli telefon qilsa 6.5 dan tepa 2011 da Lacetti avtomobili.